Xil pul mukofotlari, katta televizorlar, har xil sovg'alarga ega bo'lib qolasizlar va har xil videolarni qo'yib boriladi. Kerakli videolar ham juda ko'p. Chirchiq Qidirib Bola Qo'yish Instagramiga obuna bo'lib qo'yinglar. Shu bilan boshlaymiz. Qani, bismillah. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi. Zafarlar bunda. Zaribboy. Zaribboy 272. Tabriklaymiz televizor bilan. Tabriklab qolamiz, Bola Qo'yish ma'muriyati nomidan katta televizor yutib oldingiz. Tabriklaymiz. Bo'ladi. Zafarlar bundan yuksak. O'ynalayotgan o'yin 100 dollar pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Qani. R 65 93 29 Raygu. Tabriklab qo'yamiz. Bormi? Agar shu yerda tanishinglar bo'lsa, o'zinglar bo'lsa, bemalol kelib sovg'alarni olib ketsanglar bo'ladi. Instagramda yana Bola Qo'yish ma'muriyati nomidan bog'lanamiz. Assalomu alaykum, aka. Tabriklaymiz. Televizor yutib oldinglarmi? Televizor yutib olganingiz bilan tabriklaymiz. Qaddasiz, aka? Keling, tez Chirchiq Bola Hovuz restoraniga beraveramiz televizoringizni. Mana o'sha Instagram profil. Agar meni ham Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. 100 dollar pul yutib oldingiz Bola Hovuz restoraniga obuna bo'lganingiz uchun. Ha, Bola Hovuz restoraniga kelasizmi yoki karta raqam tashlasangiz, клик qilib beramiz. Mana, do'stlar. Mana ko'rsating. Iloji bo'lsa kelsalar zo'r bo'lardi hammani oldida. Yo'ling bor, boshqa yo'ldan yurma, o'zbek. Qutlug' bo'lsin senga tarixiy zafar.